Barchaga salom. Qon guruhingizni bilasizmi? Bu favqulodda vaziyatlarda katta yordam berishi mumkin. Qon guruhi sizning xarakter xususiyatlaringizni ham ochib berishi mumkinligini bilarmidingiz? Aynan shunday. Yaponiyalik tadqiqotchilar 10 yil davomida qon guruhlarini o'rganishdi va insonning xarakteri bilan uning qon guruhi o'rtasidagi ajablanarli aloqani topdilar. Qon guruhingiz siz haqingizda nimalar deydi? Bilmoqchimisiz? Unda videoni oxirigacha tomosha qiling. Siz kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni va qo'ng'iroqcha tugmasini bosishni unutmang. Shunda siz eng qiziqarli ma'lumotlardan birinchi xabardor bo'lish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Qani boshladik. Qon guruhi 4 guruhga bo'linadi va inson xarakteriga ta'sir qiladi. Stress holatini qanday o'tkazish, kasalliklarga nisbatan moyillik, insoniy munosabatlarda ham uning ahamiyati katta. Yaponiyalik olimlarning mavzuga doir ba'zi bir qiziqarli ma'lumotlarini siz bilan birga bo'lishaman. O'ylaymanki, biz va atrofimizdagilarga aloqador bo'lgan bu ma'lumotlar hech kimni befarq qoldirmaydi. Birinchi guruh qon egalari har qanday jamoada ham tezda o'z o'rnini topib, hatto yo'lboshchi bo'lishni ham oson udalashadi. Keldim, ko'rdim, egalladim. Aynan ular haqida aytilgan bo'lsa ajab emas. Tahlikali vaziyatlarda o'zini qo'lga olish qobiliyatlari juda qo'l keladi. Shu tufayli ko'pchilikda yaxshi taassurot qoldira oladilar. Sportning ekstremal turlarini joni dilidan sevishadi. Agar qon guruhingiz bir guruh salbiy bo'lsa-chi? Jizzakilik, qattiqqo'llik va ta'sirchanlik sizga xos xususiyat. Birinchi qon guruh sohiblari istalgan boshqa guruh sohiblari bilan turmush qursalar, baxtli hayot kechira oladilar. Ammo 1 va 2-chi qon guruhiga ega inson bilan hayotini bog'lasalar, nur ustiga alo nur. Ular tanqid va tanbehni yomon qabul qilishadi. Bu guruh vakillarining organizmlari o'ta chidamli bo'lgani uchun ular orasida uzoq umr ko'ruvchilar ko'pchilikni tashkil qiladi. Eng ko'p uchrovchi kasalliklar asab va 12 barmoqli ichak kasalliklari, oshqozon yarasi, gastrit va boshqa hazm tizimi bilan bog'liq kasalliklardir. O'zlaridagi tabiiy kuch sog'lomlikni saqlab qolishlari uchun oqsilga boy taomlar va jismoniy mehnatni qilmasliklari tavsiya etiladi. 2-chi qon guruhida tug'ilgan insonlar barqaror fe'l-atvor egalaridir. Odatda ular og'ir vazmin, sabrli va tinchliksevar bo'ladilar. Atrofdagilar bilan til topishishda ularning oldiga tushadigani kamdan-kam topiladi. Tejamkorlik va ehtiyotkorlik ham ularning maqtovga sazovor fazilatlaridan sanaladi. Garchi tinchlik va xotirjamlikni xohlashsalar-da, bir muddat tin olib, chinakamiga dam olishni bilishmaydi. O'zgalarning muammolarini ham yuraklariga yaqin olganliklari tufayli yurak xastaliklaridan aziyat chekishadi. 2-chi salbiy qon guruhi sohibalari esa haddan ortiq to'g'ri so'z, qaysar bo'lish bilan birga muloqotga kirishni va o'zgarishlarni yoqtirmasliklari bilan ajralib turishadi. Odatda bu qon guruhiga mansub kishilar 4-chi guruhdagi qarama-qarshi jins vakillari bilan yaxshi chiqisha olishmaydi. Qolganlari bilan esa tinch totuv hayot kechirishlari oson bo'ladi. Tartibni birinchi o'ringa qo'yuvchi bu guruh vakillari tasodiflardan ko'ra tashkillashtirilgan hodisalarni afzal ko'radi. Muammolari va tashvishlarini yashirishga moyil bo'lgan 2-chi qon guruhi egalari aslida hissiyotga beriluvchan bo'lib, tez-tez depressiya holatiga tushib turishadi. Kam jismoniy harakat qilganliklari bois quyidagi xastaliklarga moyil bo'lishadi. Revmatizm, diabet, yurak faoliyati kasalliklari, bronx yo'llari astmasi, allergiya, xolestit va buyrak toshi. O'z salomatliklarini tiklash uchun ularga dam olishni to'g'ri tashkil etish, taomnomalaridan go'sht mahsulotlarini biroz uzoqlashtirish tavsiya etiladi. Jismoniy mashqlardan yoga, tai chi va shunga o'xshash sport turlari bilan shug'ullanganlari ma'qul. 3-chi qon guruhi haqida so'z yuritadigan bo'lsam, haqiqatan ham o'ziga xos odamlardir. Ijodkor, tabiatli, ijobiy ma'noda o'zboshimcha. Odatda ularning ko'pchiligi o'tkir iste'dod, boy tasavvur egasidir. Ijodiy qobiliyatga egaliklari bois, yangilik yaratishga ishtiyoqmand kishilarning asosiy qismi mana shu qon guruhi vakillaridan iborat bo'ladi. Bir xillikka umuman toqat qilisha olmaydi. Shu sababli harakatda barakat degan so'zlarni o'zlariga shior sifatida tanlashadi. Garchi turmush qiyinchiliklari istirobga solsa-da, ular o'zligiga sodiq qolgan holda boshini baland ko'tarib yurishga intiladilar. Bor diqqatlarini sevimli mashg'ulotiga qarata olish ularning muvaffaqiyati kalitidir. Ba'zan aynan shu tufayli odamlar bilan muloqotga yaxshi kirisha olmay, odamovi va kamgap ko'rinsalar-da, aslida ta'sirchan shaxs hisoblanishadi.
Uchinchi salbiy qon guruhi sohibalari esa o'zgaruvchanliklari, romantika shaydosi ekanligi yu orzuga beriluvchanliklari bilan ajralib turishadi. Ular 1 va 4 qon guruhi sohiblari bilan yaxshi til topishadilar. Salomatlik bobida bu guruh vakillari 1 va 2 guruhlar o'rtasida turadilar. Ular orasida eng ko'p uchrovchi kasalliklar radikulit, osteoxondroz, bo'g'im kasalliklaridir. Salomatliklarini tiklash uchun ularga jismoniy mashqlarning barchasi foydalidir. 4-chi guruh qon egalari esa yuqoridagi har 3 guruhning eng yaxshi sifatlarini o'zlarida jamlay olgan kishilardir. Ayniqsa, uzoq muddatli rejalar tuzish, strategiya ishlab chiqish borasida iqtidorli mansab pillaboyalaridan oson ko'tarilishlariga yordam beradi. Yurak va aql o'rtasidagi doimiy kurash hissi ham ularga begona emas. Balki shuning uchun ham ba'zan ikkilanish va jur'atsizliklar tuzog'idan chiqishlari qiyin kechadi. Ular 4 va 1 guruh vakillari bilan havas qilarli juftlik hosil qila oladilar. 4-chi qon guruhida tug'ilgan insonlar ajoyib tashkilotchi, yumshoq tabiatli, bosiq fe'lli kishilardir. Kichkina narsalarga vaqt sarflamay, ko'p narsani o'rganishga, imkoni boricha ishni oxiriga yetkazishga harakat qilishadi. 4-chi guruh vakillari immun tizimining mustahkam emasligidan aziyat chekadilar. Ularga immunitetni mustahkamlovchi mashqlar, asosan velosipedda sayr, suzish va piyoda yurish foydalidir. Bundan tashqari, C vitaminiga boy taomlar ham tavsiya etiladi. Eng ko'p uchrovchi kasalliklar shamollash va ularning asorati hisoblangan angina gaymoriddir. Sizning qon guruhingiz nechi? Berilgan ma'lumotlar xarakter va qon guruhingizga mos keldimi? Bu haqida sharhlarda izoh qoldiring. Agar ushbu video siz uchun foydali bo'lgan bo'lsa, like bosishni va do'stlaringiz bilan bo'lishni unutmang. Sizlar bilan qiziqarli faktlar kanali bo'ldi.